به نظر آمد. ای زلف کجت عنبر، رخسار مهی انور، ای لعل لبت گوهر. Papul! Mo'ylovlarni oldilar. Mo'ylov boshqacha. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Nima, sallaga darsga kirishga alohida taklifnoma kerakmi? Ha, bo'ldi, bu hozir kiramiz. Aytgancha, anu пацан olganlaring qani? Uyustilib o'qib so'rang undan. Alo. Теперь запомни, ты теперь пацан, теперь с улицы, а кругом враги. Muhabbat piyolasin, odasin, qo'rasin, shunda hid piyolasin, berasan, vodasin. Ko'zda ko'z, ko'zda ko'z, ko'zda ko'z, nurini yo'li, qo'lda qo'l, qo'lda qo'l, qo'lda qo'lda. Chushpa. Kirlaring darsga. Bolalar, sizlar bilan kecha so'z mulkining sultoni Alisher Navoiy haqida gaplashdik, to'g'rimi? Kim g'azal yodlab keldi, qani? Qohhorov, tur. Kecha kelgundir devon, ul sarvi gulruv kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Lahza lahza chiqdim-u chekdim yo'lida intizor. Keldi jon og'zimga bu ul sho'xi badxo kelmadi. Молодец, o'tir. Endi qo'l ko'tarmaganlardan so'raymiz. Qani, Bahriyev, turchi o'rningdan. Alisher Navoiyni kecha kech payt yodlovdim man. Tinim bilmay kofe ichib hozir aytib beraman, zo'ridan bor. Ataylab, Ataylab, ataylab kech keldim bugun. Ya ataylab kech keldim bugun. Yorim xafa bo'larmikan deb. Yorim xafa bo'larmikan deb. Alisher Navoiy unaqa g'azali yo'q-u. Alisher Navoiy bilan g'azal yo'q ekan-u. MP3 varianti ekan bu. MP3 variant ekan. Salla mayna ochida qolsanlar, men bilan. Nima, biza mayna ochchilik qolmizam shunda? Nima bo'ldi? Alisher Fayz ekan bu. Ha, Alisher Fayz ekan. Man keldim. O, Mubi keldi. Yo, Mubbi! O'sha balom lop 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 yigiting oralar bemalol. O'tir dabba. Sharmanda qilib. Tortma. Tortma mani. Ustoz? Ustoz, o'zi bitta shu qoldi. Undan oldin kelgan ikkita qiz ham tortdingiz, tortdingiz, ketkazib yubordingiz mana. Bitta shu qolsin tortilmagan. Yek. Tortma mana. Samandar? San adang nima ish qiladi? Adamlar kassa pravlar. Ha, yaxshi, yaxshi. Ey Shohruz, O. san adang nima ish qiladi? E, aytmayman, aytsam kulasanlar. Давай, давай. Va'da berasanlarmi? 100% javob beraman. Adam TikToker. Aytdim-ku kulasanlar deb. O'zingni adangchi? Aytish kerak emasdi. Billet nima ish qilardilar? Bolalar, mana 11 yildan beri maktabda o'qiyapmiz-ku, to'g'rimi? Nima hech bilim olmaymiz, a? Bilasanmi nimaga? Nimaga? Chunki hozirgi ko'pchilik o'qituvchilarga oyligi qachon tushishi qiziq. Biz bilim olyapmizmi, olmayapmizmi, umuman qiziq biz. Lekin attak o'qish yorib qo'yamiz, to'g'rimi? Qizil attestat maniki. Azim aka, Labbay. shunchaki sizga yana bir bor qarashni xohladim, xolos. Ha? Jinni. Сердце мое. Nima qo'ysa, bu yerda yur aytibsan, serios ishni kutyapti. Dunyoni qutqaramizmi? Yo'q, роддом ga zakrat olib qo'yganman, yur. Hey, itarishib ollaring mashinani. Papul! Voy, meni tashlab ketyaptilar-yu. Adini mashinasi itardi u. Endi sani ashula aytishni bilasanmi? Yo'q. И снова седая ночь. Yo'llar.